davom etamiz. Endi sizlar bilan candle kuchi haqida gaplashishimiz kerak. Ya'ni bozorda candleda nimaga sham hosil bo'ladi va tana qanaqa yopilishi kerak. Candle ochilish yopilish chegarasini sizlar bilan tushundik. Sham hosil bo'lishi, ya'ni ayni shu strelkada belgilangan nuqta, ayni bu yoqdagi hosil bo'lgan shamlar va bu yoqdagi hosil bo'lgan shamlar bizda konsepsiyada wick deb aytiladi. Ingliz tilida ya'ni sham wick deb aytiladi. Ayni hosil bo'lgan nuqta bizda bozorda sell bitimlari va buy bitimlari to'qnashgan hudud hisoblanadi. Ayni bu nuqtada aytaylikki, konsepsiya bo'yicha qaraymiz, 110 nuqtasi deb aytaylik, ayni shu narxni 110 dan 120 ga qarab harakatlandi. 110 nuqtasida ochildi, 108 ga tushgan payti aktivni $108 narx nuqtasidan juda katta bitim bilan sotib olishdi. Va ayni shu nuqta sotib olingan nuqta manipulyatsiya nuqtasi bo'ladi. Impuls bilan tepaga qarab candle harakatlandi va 122 ga qarab chiqdi. 22 ga chiqqan payti 122 dan katta ob'yomda sell bitimlari ochildi. Narx 120 nuqtasiga qarab keldi va shu nuqtada yopildi. Bo'ldi. Endi bizda bozorda taqriq qilyapti. Ya'ni bu yerda 108 hududidan sotib olingan aktiv 122 hududiga qarab yurdi. 108 bilan 122 orasida katta bu yoqda sell bitimlar, bu yoqda buy bitimlarni to'qnashuvlarni ko'rishimiz mumkin. Shu to'qnashuvlar bizda shamni candleda uyga anaqarog'i shamni soyasi sifatida qoladi. Endi candle kuchi bor. Ya'ni bizdagi bank manipulyatsiya elementlarida ayni shu candle kuchi har bitta bank manipulyatsiya bo'yicha savdo qiladigan trader shamni kuchidan foydalanib savdo qiladi. Ya'ni yetarlicha aktiv kiritilgan candlega nisbatan qarab shu nuqtadan savdo qiladi. Endi candle kuchi haqida sizlar bilan gaplashamiz. Shamli kuchi, candle kuchi quyidagi omillar bilan aniqlanadi. Birinchisi, tana hajmi. Tana hajmi katta yoki kichikligi. Qay darajada bozor mustahkam yopilganligini haqida ma'lumot beradi va tana hajmi aytaylikki bu holatga qaraydigan bo'lsak, mustahkam yopilganini ko'ramiz. Bu holatda ikki tomondan qarshilikka uchragan, ya'ni buy side va sell side. Ya'ni bu yerda bullish market bizda katta impuls bilan bitimlarni ochyapti. Bizda bearish market katta impuls bilan sell bitimlarni ochyapti. Keyin qarshilikka uchrayapti. Va ikkala tomonda kuchli likvidlik hosil bo'lyapti. Likvidlikni boya aytib o'tganimda sizlarga likvidlikni bozorda sizlar katta pul kiritilgan nuqta deb hisoblanglar. Katta pul kiritilgan nuqta deb hisoblasanglar, shunda likvidlikni tushunishinglar osonroq bo'ladi. Xo'p, bu hududda katta qarshilikka uchraganini ko'ramiz. Candle mustahkam yopilgan. Ba'zi bir holatlarda candle mustahkam yopilmaydi. Hozir sizlar bilan chapda bu narsani ko'ramiz. Tana hajmi qay darajada katta kichikligi muhim va soyalar uzunligi. Aytaylikki, bu holatda mustahkam yopilgan. Agar soyasi uzunroq bo'lgan bo'lsa, bizda bo'lishimiz mumkinki, ayni hududda bizda bullish market kuchli impulsga, kuchli bozorda yetarlicha kuchga ega va bozor keyingi candle bizda ayni shu hududga retest bergan payti impulsivni tepaga qarab harakat ko'ramiz. Chunki bizda sotib oluvchilarni interes nuqtasi, ya'ni point of interest nuqtasi, buyerlar uchun o'tiradigan nuqtasi bo'ladi. Keyingi bo'lim yopilish joyi yuqorida yoki pastda qanaqa candle hosil bo'ldi, qanaqa yopildi. Shu narsa bizga yetarlicha ma'lumot beradi. Va kuchli sham belgilari. Birinchi o'rinda katta tana. Tana bizda katta bo'ladigan bo'lsa, bizda katta impuls tepaga qarab harakatlandi. Demak, bizda juda ko'p buy orderlar bozorga kiritilgan. Likvidlik juda ham katta. Kichik yoki yo'q soya. Bozorda shunaqa candlelar bor. Hozir misolda ko'rsatamiz. Bozorda bitta tomonga qarab katta harakat bo'lgan bo'lsa, bozorda candlelar orasida displacement hosil bo'ladi. Ya'ni orada juda katta imbalanslarni ko'rishimiz mumkin. Narxni bo'sh pozitsiya kiritilmaganda sell na buy kiritilgan, sell operatsiyalari amalga oshirilmagan hududlar bo'ladi. Bundan keyingi candle hosil bo'lgan paytda imminni bu candle o'rtasi bo'sh bo'lib qoladi. Bizda ACT konsepsiyasida bizda imminni shu nuqta fair value gap yoki inversion fair value gap deb tushuntiriladi. Imbalans smart money konsepsiyasida ayni nuqta imbalans deb tushuntiriladi. Ya'ni ayni nuqtada sell bitimlari amalga oshirilmagan nuqta. Bizda bu nuqta algoritm uchun juda ham muhim. Narx shu hududga kelib, ayni shu hududda narxni обязательно 50% to'ldiradi. Bu narsani sizlar
bu professional treyderlar ko'p, yaxshi bilasizlar bu narsani. Kichik yoki yo'q soya va uchinchi muhim bo'limi oldingi shamlarni yopib ketishi. Bu narsa bizda oldingi shamlarni yopib ketishi поглощение sifatida keltiriladi. Aytaylikki, bu yoqda sil bitim, to есть sil sham hosil bo'lganini misolda ko'radigan bo'lsak, bu sham поглощение qilgan bo'lsa, ya'ni sil shamimizni yopgan bo'lsa, bizda ayni nuqta order block yokida engulfing sifatida qoladi. Bizda shunaqa zona bo'ladigan bo'lsa, bizda kuchli buy bitimi kiritilganidan dalolat beradi va ayni shu nuqta bizda point of interest sifatida olamiz. Shu nuqtaga bozor qaytgan payti o'zimizni bitimimizni ochamiz. Va bu sizlarga berilgan ma'lumot sham kuchi deb aytiladi. Ya'ni candle'da kuchlilik. Endi institutsional nuqtai nazardan sizlar bilan fikrlaymiz. Ya'ni nimaga katta time frame'lar muhim, nimaga kichkina time frame'lar muhim. Shu narsani sizlar bilan gaplashamiz. Va diqqat qilamiz. Sham va time frame'lar. Shamlar har doim ma'lum bir vaqt oralig'ida time frame'da shakllanadi. Shu sababli bir xil shakldagi sham turli time frame'larda turlicha kuch va ahamiyatga ega bo'ladi. Time frame qanchalik katta bo'lsa, sham shunchalik ishonchli va muhim hisoblanadi. Birinchisi qaraymiz. Katta time frame bu uzun vaqt oralig'ida o'z ichiga olgan grafiklar. Ya'ni bu 4 soatlik chartimizda grafikni ko'rishimiz mumkin va 1 soat 1 kunlik chartimizdan ko'rish mumkin va 1 haftalik chartimizdan ko'rish mumkin. Bu time frame'larda bitta sham ichida ko'p savdo, ya'ni juda ko'p savdo bitimlari amalga oshirilgan. Katta hajm va ko'plab treyderlar qarorlari jamlangan. Kelinglar, sizlar bilan 4 soatlik candle misolida gaplashamiz. 4 soatlik vaqt ichida hosil bo'lgan bittagina sham bizda juda ko'p sell bitimlari va juda ko'p buy bitimlari amalga oshirilgan bo'ladi. Kelinglar, sizlar bilan protsentga bo'lamiz shu narsani. Aytaylikki, bozor o'zi order flow bizda bullish market, ya'ni bozor tepaga qarab harakatlanyapti va bozorda umumiy orderlarni sonini sanaymiz. Aytaylikki, 100 ming lot bizda sell side tomon bitim ochilingan, lekin 250 ming lot bizda buy side tomon ochilingan. Solishtiramiz, shundoq yasni bo'lib turibdiki, bizda bullish market, ya'ni 250 ming lot 100 ming lotga qaraganda nisbatan ko'proq, 150 ming lot ko'proq. Demak, bozorda kim yutib chiqadi? Bullish market, ya'ni buy bitim ochgan o'yinchilar yutib chiqadi. Sababi aktivga nisbatan talab katta. Shu sababi aktiv tepaga qarab harakatlanadi. Endi aktivni qayta sotib olish degan bir tushuncha bor. Ayni shu 250 ming lot bitimlar ochilingan nuqtalar institutsional nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak, buy side ga bozorga qatnashayotgan igroklar uchun point of interest zona sifatida olinadi. Market makerlar aynan shu narx hududlarida ma'lum bir patternlarni hosil qiladi. Buy side uchun hosil bo'lgan order bloklar yoki likvidlar olingan nuqtalar. Ayni shu nuqtalar institutsional yoki banklar tomonidan hosil qilinadi. Aytaylikki, candle'imizni olamiz. Candle'imiz ma'lum bir holatda hosil bo'lgan bo'lsa, 250 ming lot kiritilgandan keyin buy'ga candle tepaga tanasi kichkinaroq, soyasi uzunroq bo'lib yopiladi. Ya'ni soyasi pastda uzunroq, tepada kichkinaroq bo'lib yopiladi. Tana mustahkam yopilmaydi. Sababi buy bozorga bitimlarni kiritayotgan o'yinchilar o'ta ko'p. Endi nima uchun katta time frame'lar kuchli hisoblanadi? Bu narsani bilishimiz kerak. Birinchisi, ko'proq bozor ishtirokchilari qatnashadi bu nuqtalarda. Katta time frame'larda doim banklar, institutsional treyderlar va professional investorlar o'tiladi. Ya'ni ayni shu katta time frame'lardagi hosil bo'lgan order bloklar yoki ma'lum bir narx hududlarida kimlarga qiziq, ya'ni yuqorida aytib o'tilgandek banklarga, institutsional treyderlar yoki professional investorlar. O'zingizlar ham ko'p guvohi bo'lasizlar, aynan kattaroq time frame'da hosil bo'lgan order blokka yoki engulfingga bozor kelgan paytida bozordan yetarlicha katta reaksiya ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Sababi juda ham ishonchli bo'ladi katta time frame'dagi hosil bo'lgan nuqtalar. Investorlar faol ishtirok etadi. Shu sababli bu yerda hosil bo'lgan shamlar real bozor kuchini aks ettiradi. Ikkinchi qismi, bozorda shovqin, noise kamroq bo'ladi. Kichkina time frame'larda M1 da, M5 da tasodifiy harakatlar juda ham ko'p.
struktura nuqtai nazaridan olib qaraydigan bo'lsak, bullish market kirgan paytida bozorda tepaga qarab harakatlanadi. Likvidlar nuqtai nazaridan olib qaraydigan bo'lsak, hosil bo'lgan likvidlar doim yig'ishtirilishini tushunishimiz kerak. O'sha hosil bo'lgan likvidlar tomon bozor yurganiga strukturani noaniqligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bozorda shovqin ko'p kichkina time frame'da, M1da, M5da. Tasodifiy harakatlar ko'p, yolg'on harakatlar juda ko'p, tez-tez sodir bo'ladi. Bu bizda bir nechta candlelar misolida aytamiz. Ya'ni bitta candle misolida bozor holatini tushundik. Endi bir nechta candle misolida bozorda kichkina time frame'da candle ishlatish qonun-qoidalarini sizlar bilan gaplashamiz. Yolg'on harakatlar tez sodir bo'ladi. Katta time frame'larda esa endi muhim qismi narx harakati aniq. Soxta shamlar kamroq. Shuning uchun katta time frame aniqroq va ishonchli hisoblanadi. 3-bo'lim trendni aniqlash oson. Katta time frame bo'yicha ishlaydigan bo'lsak, ya'ni bizda nimani aytamiz? Katta time frame deganda aytaylikki, katta 4 soatlikda hosil bo'lgan bitta candle misolida aytamiz. Ya'ni bitta candle qay darajada mustahkamligini, katta time'da, katta vaqt oralig'ida hosil bo'ladigan sham qay darajada mustahkamligini gaplashamiz. Katta vaqt oralig'ida bozor umumiy yo'nalishni ko'rsatadi, asosiy trendni aniqlashda yordam beradi. 4-si holatga qaraydigan bo'lsak, support resistance kuchli bo'ladi bozorda. Ya'ni qo'llab-quvvatlash va aktivga nisbatan bosim kuchli bo'ladi katta time frame'da. Ya'ni support resistance kuchli bo'ladi, burilish shamlar va juda yaxshi hosil bo'ladi. Ya'ni reversal tomonga qarab harakatlantiradigan bozorda yetarlicha gruplar bor. Kichkina time frame'larga qaraganda ancha kuchli ishlaydi bizda bu. Yakuniy xulosa nimadan iborat? Shamlar nazariyasi, ya'ni candle theory narx harakatining tushunishning asosiy va samarali usullaridan biridir. Shamlar narxning ochilishi, yopilishi, maksimum va minimum nuqtalarni ko'rsatib, bozordagi xaridor va sotuvchilar kuchini aks ettiradi. Har bir sham bozor psixologiyasini ifodalaydi. Candle theory indikatorsiz to'g'ridan-to'g'ri narxni tahlil qilishga asoslanadi. Sham tanasi va soyalar orqali harakat kuchi, noaniqlik va ehtimoliy burilishlarni aniqlash mumkin. Ya'ni candleda juda ham ko'p ma'lumot bor. Tasavvur qilganingizdan ham ko'p ma'lumot bor o'z aslida. Biroq bitta sham mustaqil signal emas. Ya'ni mustaqil bitta candle bilan qaror qabul qilib bo'lmaydi. U har doim trend va bozor konteksti bilan birga baholanadi. Ya'ni trend bilan va bozor konteksti qaysi tomonga qarab yurayotganiga qarab baholanadi. Qarorlarimiz shunga qarab amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Shamlarning ishonchliligi time frame'larga bog'liq. Katta time frame'da shakllangan shamlar kuchliroq, kichik time frame'da esa kirish nuqtasini topish uchun xizmat qiladi. Shu sababli candle theory ko'p time frame'li tahlil bilan qo'llanilganda eng samarali natijani beradi. Va sitata oxirida candle theory bu strategiya emas, balki bozor tilini o'qish san'atidir. Ya'ni bozorni tushunmoqchimizmi? Candle'ni zo'r tushunishimiz kerak.